Usta akalarim uyida bugun bayram. Islom bankdan 4 talik nabor. Okajonim aytgancha qo'lingizda telefoningizga hushyor bo'ling. Sababi hozir mana bu 4 talik naborni narxini aytganimdan keyin qo'lingizda telefon tushib ketib qolishi mumkin. Atigi 105 dollarga original Islom bank brendidan 4 talik nabor. Hozir men sizlarga bu instrumentlarimizni birma-bir ochib ishlatib ko'rsataman. Voy voy voy, dushini eshityapsizmi buni? Men sizlarga hozir endi perforatorimizni ochib ko'rsataman. Voy, buni rangini qaranglar, chiroyliligini. Oppa. Shurpavertni ochib ko'rsataman sizlarga hozir. Chiroyliligini qaranglar. Buni-chi podarkaga ham bersanglar bo'ladi. Buni o'zini regirovkalari ham bor ekan, mana. Ana endi kommentariyaga o'zinglar yozinglar, ushbu naborimiz narxiga arziydimi yoki yo'q?